سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخلفي. Rasululloh yaxshi ko'radigan kishi soqollarga e'tibor berar ekan. Bu besoqollik qayerdan kelgan sahaba bo'lmaydigan akalari Lut qavmidan o'zini ayollarga o'xshatadigan qavmdan kelgan. Lut qavmining sifati soqolini qirib yurishasida ayollarga o'xshash uchun va mana bu gavdalarini ochib yurasida harakatlarda ayolga moyil bo'lasiz. Lut qavmidan boshlandi. Bu besoqollik. Endi xafa bo'lmaydigan akalarim, davrimizda o'ris mahallida shu soqolga qarshi bo'lish bo'ldi. Undan oldin ota-bobolarimiz hammasi soqol bor. Ko'rsangiz, hatto kofirlarda ham, yahudiylar soqol qo'yadi masalan, to'g'rimi? Nasroniylar, dindorlar soqol qo'yadi, uchomniylar, olimlar soqol qo'yadi, dindor bo'lmasa ham. Chunki bu erkak kishining sifati akalarim. Molni dumini orqasidan kesib tashlasangiz bo'lmaydi. Chunki o'sha erkak ham o'zini bu soqolini olmash kerak aslida. O'zini ayolga o'xshatgan bo'ladi. Man tashabbaha. O'zini erkaklardan qaysi bir qavm xotinga o'xshatadigan bo'lsa, Allohdan unga la'nati bo'lsin deydi akalarim. Bu Rasulullohdan kelgan sunnat. Nima uchun erkakka soqol chiqadi, ayolga chiqmaydi akalarim? Bir o'ylaylikda. Oshiqcha narsa emas. Bu avratdagi tuklar singari emas bu soqol. Bilsam ham doim aytasizlar, soqolni yaxshilab uzun-uzun qo'yinglar, qalin-qalin qo'yinglar. Soqolni hurmat qilinglar. Qarang, yahudiy majusiylarga xilof chiqinglar desin. Mo'ylov qo'yib soqolni og'iradiganlarga xilof chiqinglar desin. Mo'ylovlarni qisqartiringlar, soqolinglarni o'stiringlar desin. Endi qiyomat kuni Rasulullohning bu sunnatlariga ergashmasdan Rasululloh men sizni yaxshi ko'raman deyish bilmadim. Eng ozda ozgina bo'lsa ham qaray turib oling. Siz ayol kishidan farqingiz bor. Haqorat deb qabul qilmang. Haqni yetkazish deb qabul qiling. Chunki biz sizni hammangizni hurmat qilamiz. Musulmon bir-birini hurmat qilish kerak. Sizning hurmatingiz bizning nazrimizda oldimizda shunchalikki, Allohning oldida xosatan shunchalikki, Ka'bani hurmatidan ko'ra nimaroq hurmatliroq siz musulmonsiz, mu'minsiz. Ammo bu hurmat haqni unga gapirmaslik degani emas.